Muhtaram Qurolli Kuchlar Oliy bosh qo'mondoni, faxriy qorovul va shaxsiy tarkib 9 may Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan to'plandi. Xotira va qadrlash kuni bilan, G'alabani 81 yillik bayrami bilan tabriklayman. Bugungi shonli sanani biz doimo cheksiz quvonch va cheksiz iztirob bilan nishonlaymiz. Vatan ozodligi uchun, hozirgi tinch omon kunlar uchun jang maydonlarida halok bo'lgan ota bobolarimizni, front ortidagi fidokorona mehnat qilgan yurtdoshlarimizning muqaddas xotirasini yod etib, hurmat bajo keltiramiz. Assalomu alaykum, Hasan baba. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rohatginamiz? Sizdan duo olaman deb hamma niyatda yuradi. Bugun oramizda sog' salomat, duogo'y bo'lib yurgan urush va mehnat frontining barcha jangchilariga yuksak mehr va hurmatimizni izhor etib, chin yurakdan tashakkur aytamiz. Ko'p millatli butun xalqimizni Xotira va qadrlash kuni bilan samimiy muborakbod etaman.